Salyut, salyut, salyut akalar. Qandaysizlar? Salomatmisizlar? Ishlaringiz zo'rmi akalar? O'sha akalar, bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda yana o'sha GTA San Andreasda qoidani buzmani 3-qismi akalar, bu уже kechqurunda yoziladi. Endi akalar, mana ya'ni tungi smendagi qismi akalar. Albatta akalar, video roligimizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, o'z fikrlar videosida kommentariyamizga yozib qoldirishni unutmang do'stlar. Sizlar bilan har doim degan o'zbek kanali akalar. Akalar, yana qoidani buzma. Xullas akalar, biz уже buni 3-qismiga keldik. Xullas akalar, kechqurunda o'ynaymiz. Endi akalar, kechqurunda xullas mana qoidani buzmasa, sekin полоса larni bosmasdan sekin yuramiz akalar. Akalar, albatta likelar bosinglar akalar, tong otguncha shunaqa qilamiz akalar. Xullas akalar, shunaqa gaplar. Akalar, o'zlaringda nima gaplar? Nima yangiliklar bo'lyapti akalar? Bo'lyaptimi ishlar, charchamay o'ynab kulib yuribsizlarmi akalar? Akalar, u quyoshga e'tibor bermanglar, shunaqa tushib qolibdi quyosh. Endi mayli, hech o'sha bo'lmaydi. Xullas akalar, o'zlaringda nima gaplar? Nima yangiliklar? Olamdan tinch akalar, kecha ikkita yangi shorts video chiqardim. Albatta ko'ringlar, o'tib ko'rib olishlar maslahat beraman sizlarga akalar. Albatta ko'rib olinglar akalar. Men bilasizlar akalar, 2023-yildan beri YouTube'da опыт im bor, 2 yillik опыт im bor akalar. Video shu kanallarni topib qo'ygan joyimda akalar. Albatta o'tib ko'rib olinglar. Vuh, bu свет yomon yonar ekan akalar. Demayman akalar, demayman. Kechqurungi qismiga xullas xush kelibsizlar akalar. Bu o'yinimizni shunaqa akalar. Albatta akalar, har doim likelar bosib o'tinglar. Так. Sekin yuramiz, ko'k bo'ldi, ketdi. Ketdi, ketdi akalar. Xo'p. Hop, hop. Полоса bosmasdan bizga bo'ldi, to'xtaymiz akalar, qizil bo'ldi. Qizil bo'ldi, to'xtaymiz akalar, to'xtaymiz, to'xtaymiz. Qoidani buzma chunki akalar, bu qoidani buzmasligimiz kerak biz. Hop, hop akalar, hop, hop. Hop, hop akalar. Hop. Haydanglar tog'alar, haydanglar. Ha, o'ylanib o'tirma, yur, tirs tirs yurishni bilmaydi akalar, bu loyda ulas akalar bular. Hop. Hop akalar, nima qilib ketdi bizga ko'k. Hop, yuramiz akalar, mana shu tomon yuramiz akalar biz. Xo'p. Aha. Va yana qizilga tushdingmi, onangni nimaga? Mayli, mayli, nechun akalar. Chunki qoidani buzma akalar, qoidani buzmay yurishimiz kerak biz. Xo'p. Xo'p, xo'p akalar, yaxshi, yaxshi akalar, yaxshi. Yi, tog'a, siz kameraga rasmga olinglar akalar, rasmga olinglar mana. Qoidani buzib o'tdi, ko'rdinglar? Ketdi akalar. Xo'p. Xo'p, xo'p akalar. Sekin, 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 sekin. Ko'k, ko'k, ko'k ekan bizga keyin yuramiz akalar biz. Ko'k. Aha. Bu yerda yana qizilga tushdi akalar. Hop, bu tomonga tartib ketaveramiz. Ursang oqqa boraman, ursang oqqa boraman, marras. Xo'p akalar, yaxshi, yaxshi akalar. Akalar, xullas menga uslab ekan, preview yasadim deb. Короче, kechagi videoligim kommentariyasiga yozibdi. Aka, endi nomerimni aytsam menga telefon qilishaveradi akalar. Xullas akalar, uslab aka, siz uchun nomerim 94 938 85 84. Shu nomerga aloqaga chiqib nima qilib ko'ring aka. Shunaqa akalar. Akalar, albatta likelar bosib o'tinglar, kanallarimizga obuna bo'lib o'tinglar akalar. Mana u asha hozir aytganim men nomerim akalar. Iltimos. Nomerda aytganimiz sababi, akalar, bir misol uchun telefon qilasizlar, manaqa manaqa video desanglar, men tayyorlab berishim mumkin. Sizlar aytgan videoda akalar. Tushunyapsizlarmi? Tayyorlab berishim mumkin. Nomerim aytishim uchun ya haligi har xil gaplar yozib telefon qilib yurmanglar aka men. Просто akalar hazillashyapman xolos. Ha, akalar. Ha. Biz o'qara пешеход ga to'xtab aka, пешеход ga to'xtab. Hozir mayli, mayli, necha akalar, ketdi, ko'k bo'ldi. Aka, anaqa. Albatta akalar, har xil gaplar yozib telefon qilib olmanglar, iltimos sizlardan. Просто men uslab berganimga aytyapman. Preview yasab berdim, yasadim degani shu anaqaga Telegram yozib narsaga tashlasanglar akalar, previewni ko'rgan ko'rardim uslab ber aka sizdan. Iltimos, ammo kattakon rahmat aka, joningiz sog' bo'lsin. Preview yasab meni shunchalik поддержка qilganingiz uchun ham kattakon rahmat aka sizga. Joningiz sog' bo'lsin aka. Boriga shukur. Albatta shu anaqani terib turib Telegramga bemalol menga tashlab berishingiz mumkin aka. Previewni ko'rishim mumkin. Xo'p. O'tib ketaveramiz aka, bu yerga bizga baraman. Yuraveramiz, дальше aka, yuraveramiz. Hop. Ko'k, yaxshi, bosamiz, bosamiz akalar. Bos, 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 o'tib ketishim kerak. Ha, akalar. Ha. O'tib ketamiz. Ham yomon o'tib ketib qo'ydik, ko'ringlar. To'xtagim kelmadi akalar, to'xtagim kelmadi. Ha. Qizil to'xtaymiz. Maraz, yuraver sen, yuraver. Nima to'xtab olding? To'xtab olgan joyini qayerda akalar? Qizil bo'lib, qizil deb to'xtab olibdi akalar, maraz. Eshakni dumi xullas. Ha. Hop. Yi, yi, yi tog'a. Bo'ldi, bo'ldi tog'a, hop. Hop, hop. Sekin sekin yuramiz akalar. Hop, hop. Hop, yaxshi akalar, yaxshi, yaxshi. Qizil, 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 to'xtaymiz, qizil, qizil, to'xtaymiz, to'xtaymiz, to'xtaymiz aka, to'xtaymiz. To'xtaymiz aka, to'xtaymiz. Hop. Hop akalar, hop. Hop akalar, yaxshi, yaxshi akalar, yaxshi, yaxshi. Orqamizda nimalar bor? Mashina kelyapti, orqamizda nima ekan? Hop, ketdi. Bu tomonga yuramiz akalar, biz bu tomonga. Ha. Hop, polosani bosma, ha. Hayda. Hop, hop, to'xtaymiz akalar, to'xtaymiz. Yaxshi, yaxshi akalar, ko'ryapsizlar, dim yomon tungi smena ketyapti akalar, tungi vaqtda. Xullas, o'ynayapmiz akalar, ko'ryapsizlar. Signal chalma, qizil to'xtab turibman, garang. Ha, bira tog'a, hay tog'a, hay tog'a. Bunday qilmangda. Hop. To'xtab turamiz aka, bu tomonga поворот qilib tursak ham bo'ladi, lekin поворот imiz yo'q biz. Hop, ketdi aka. Voy, maraz, urdi bir pas akalar. Mayli, mayli aka, men urganimni ko'rdilar akalar, o'zi urdi kelib. It. Deb so'kaman akalar, ha. Hop, mayli aka, pacha boshida bo'lsa ham shukur qilib yuraveramiz. Bizga по барабану, bizmiz akalar, ha. It akillayapti akalar, akillama, ey mol parosat deydigan odam yo'q akalar. Hamma o'zi bilan o'zi bor. To'xtaymiz bu yerga. Yo, bu biz nima to'xtaymiz akalar, haydaylik. Hop. Lekin yuramiz akalar, mayda parkovka yo'qmi? Mashina almashib olar edi. Voy. Voy, Safar voy. Yaxshi aka, militsiyalar insofli ekan, akalar, tushmay qo'yinglar mashinasidan. Ay, yur, yur. Yur. Ketdi akalar, ketdi. Hop, nima jinni. Ammo lekin kecha joydan davom ettirmaysiz, sizlar akalar, o'ynaganman bu o'yinni akalar. Ozgina kirib o'ynadim, iloji sabr qila olmadim akalar. O'tkazamiz, beramiz, ketamiz akalar. Bu yerda turish juda yomon ko'raman akalar, bu yerlarda qizil turish, lekin o'tib ketishim meni kechirasizlar akalar. Hop, haydaylik, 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 haydaylik. Aka, to'g'ri, qoidalarni baribir buzib qo'yyapman, amal qilaman deb turibman, lekin aka, to'g'ri tushuninglar, oson sizlar o'ylaganchalik oson emas akalar bu. Yana men telefonni o'ynab kuzatyapman akalar, bu telefon zo'rlik ko'tarib turibdi akalar o'zi bu o'yinda akalar. Endi ja zo'rga emas, u endi qiynalib qolyapti akalar telefon. Shuning uchun men to'g'ri tushunasizlar akalar, biz qanaqa joylarga chiqib ketyapmiz, ko'ryapsizlar. Hop. Hop akalar. Ha. Hayda, hayda, hayda. Hop akalar, yaxshi. Press konferensiyami nima? Qaytib bu yerlar akalar. Press konferensiya nima deysizlar, o'zim ham bilmayman akalar. Hop, maydan nima bu yerda akalar? Ichki to'xtaylik akalar. Hop, akalar, shuni kuzatib bering aka, nima ekan bu yer? Ne, sizlarga bir og'izdan kuzatib beraman xolos akalar bu yerda. Mana kechiringlar akalar, o'zi qoidaga amal qilish, ya, bu anagi joyi akalar, oq uy emasmi akalar? Bu oq uy ekan, ketdik. Qaytdik, qaytdik, qaytdik akalar, qaytdik. Bu yerda. Ketdik akalar. Bizga taalluqli narsa ekan, biz roligimizni davom ettirishimiz kerak akalar. Hop, ketdi. Hayda. Hayda, Zaparvoy Zaynab bo'larding-ku. Itni keyingi oyog'i. Deb so'kyapman akalar buni. Ha. Voy, akalar, to'xtab turinglar. Hop, hozir, hozir akalar, 5 minut, 5 minut akalar, 5 minut. Так, akalar, davom etamiz, davom etamiz, davom etamiz akalar. Uzr, telefon qilib qolishdi menga hozir. Hop, qo'y, tog'a, qochmaysizmi? Uzr akalar, bab qoidani buzib bab buzmayman degan taqdirimda, lekin shunchalik harakat qilyapman akalar sizlar uchun. Oson emas akalar, oson emas. Уже tong otyapti akalar, ko'ryapsiz, 4 bo'ldi soat уже. Уже tong otyapti akalar. Hozir 5 tong otishni boshlaydi. Buni orasiga qisilamiz buni akalar, buni o'tib turib, buni ham tog'a, to'xtab, tog'a, shuni orasiga kirib oling tog'a. Ha. Barakalla, barakalla akalar, barakalla. Qochib tur. Bor, yo'qol. Hozir urushib ketamiz akalar, bu militsiya bosib ketmasin, biz qoidani amal qilib yuribmiz, ko'ryapsiz akalar. Tong otganda endi hamma yoqni orom qilib, chimpanchik qilib o'tirmaydi akalar, chimpanchik qilib. Hayda! Ha, haydaveramiz, bu yerda to'xtashni yurishamiz akalar. Hop. Ha. So'kinma, maraz. Inangni yaxshi bolasi bo'ldi, jillib tuqum. Ha, akalar. Haydaymiz. Haydaymiz. Tong otibdi akalar, tong otibdi. Свет qilib qoldi, ko'zlarmi akalar. Mayli. Haydaymiz. Yaxshi, akalar, yaxshi. Hayda! Qiziga ham qarama degan ekan, Husan akam akalar. Endi o'zimiz tomonga kirib olishimiz kerak akalar biz. Hop. Oldin qizilga to'xtaymiz deb akalar, biz bilyapsizlar, qoidaga amal qilyapmiz. Har doimgidek akalar, har doimgidek. Ha akalar, ha. Hasila loyla hasila. Ha. Akalar, uyimiz manaqa tushganda, masalan uchun, quyosh bu tomondan chiqib turib, bu tomonga o'tadi-yu, shu quyoshga qarab tushgan. Tushunyapsizlarmi? Ayni uchun обед dan keyin uyimizga, men derazamga quyosh tushib turadi, akalar. Shuning uchun hozir shunaqa paytga to'g'ri kelib qoldi videomiz, akalar. Shuning uchun I am sorry, ha. Endi yuzimga tushib turibdi, akalar, quyosh. Voy, kim urib yubordi? Odam paydo bo'lib qoldi, akalar. Onang nimagur? Hayda! Ha, akalar. Yozda, akalar, bu yer jazirama bo'lib ketadi, yozda jazirama bo'ladi. Sahroyi kabirdan ham battar bo'lib qoladi, akalar, bu yer yozda. Oldin u yerda anaqa bo'lardi, anjur, uri bo'lardi. Hozir ular kesib tashladi, akalar, jazirama o'ta. Bu unchalik quyosh tushmas, akalar, bu yerga, akalar. Uy tushdi shuni o'rniga. Shuning uchun. Ha. Like bosinglar. Ha, qochamiz, qochamiz. O'tamiz, akalar, buni oldidan. Ha. Hop, akalar, уже bemalol 8-9 gacha olib borib qo'yamiz shekilli. Tong ham otib bo'ldi shu o'yinda, akalar, mana. Yuraveramiz, yuraveramiz. Hop, bu, akalar, endi tundan tonggacha bo'ladimi endi videoning nomi nima qilamiz, akalar? Tundan tonggacha qo'yamiz videoning nomini. Yoki xullas, akalar, xullas, qoidani buzma 2 ham deb qo'yishim mumkin, akalar. Qoidani buzma 2. Kecha roligimiz ham o'zi qoidani buzma 3 bo'ladi bu, akalar. 3, 2 emas, 3, akalar, bu. Ikkisi ham tongni o'ynadik, ko'rdilar. Endi nima farqi bor, akalar? Tong qorong'i, qizig'i yo'q, baribir ana shuning davomi chiqyapti, akalar. Hayda, hayda, hayda Safarboy. Ha. O'tib ketamiz, akalar, o'tib ketamiz. Hop, akalar. Yaxshi, yaxshi. Yaxshi, ko'rdinglarmi, akalar, yaxshi. Mashinamizni o'zi unchalik ziyon yetmadi, просто kapotini uchirib oldi, akalar. Orqamizdan ular keldi, akalar, ko'rdinglar. Kapotga ziyon yetkazdi baribir. Lekin mayli, nima, akalar, mashinamizni unchalik almashtirib yurganimiz yo'q, mashinamizni o'zimizni mashinamizda yuribmiz, akalar, ko'ryapsizlar. Ha. Like bosinglar. Mana shu tomonga ketamiz, akalar. Voy! Enangni yaxshi bolasi bo'l, marras. Enangni betidan o'pib ol. Mana qilib yuravergin deyim, so'kaman, akalar. Haydaymiz. O'tib ketamiz bu yerdan, akalar, yaxshi. Xo'p. Avgon qil. Avgon qil, sekin sekin sekin, akalar. Yomon ko'p qo'ylarni buzib qo'yapman, akalar. Kechirasizlar, akalar, kechirasizlar. Menimcha avgon qilib o'tmoqchi edim-da bu yerdan, akalar. Ondan nemaga biz bolasidan, akalar. O'zimcha avgon qilmoqchi edim, akalar, meni kechiringlar. Voy! Voy, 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 tog'a, tog'a, uzr, tog'a. Tog'a, qochamiz, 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 akalar, o'tmang. Voy, muncha tor bu yerlar, voy, enangni yaxshi bolasi tor-ku bu. Torligini qara, torligidan tor bo'lib yotibdi, akalar. G'or bu yerda, akalar. G'or. Tor g'or bo'lib ketibdi, akalar, bu yerda, qaranglar. Noto'g'ri tushunmanglar, akalar, adashyapman. Bu yerimiz ketdi o'zi, akalar. Ko'ringlar, mana shu loy yo'llarni yurib, akalar, GTA San Andreas yo'llari bir loyda, akalar, bu. G'or, tor deganim, akalar. Ha, mana bu tomon keng, akalar. Mana shu tomon yaxshi ekan. Yo'lini ko'ryapsizlar, mana keng, bemalol avgon qilib o'tsa bo'ladi, akalar, bu yerlarda. Ha, shunaqada, akalar. Qaranglar. Bemalol avgon qilib o'tib ketasizlar bu yerlarda. Voy, onajoningni topgansan. Tak, qaranglar, akalar, уже 14 minutga bo'libdi, akalar, bir pasaya. Sekin mana shu yerda to'tamiz mashinani, sekin mana endi ulab turib, sekin mana o'sib turib, aka, sekin mayda bunday qilib turib. Akalar, shunaqa. Albatta, akalar, bugungi videorolikimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar, akalar. Sizlar bilan har doimgidek Legenda O'zbek kanali bo'ldi. E'tiborlar uchun kattakon rahmat, akalar. Like mayda, obuna bu yerda, o'yinning nomi tepada, akalar. Salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Chao.